mana yana qobul so'ragan obunachilarimiz 2009-yilda ishlab chiqargan 4% qobul taqdimotimizda. Mana qobul so'ragan obunachilarimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya. Mana ke shogirdimiz. O'zimizda a'zolariga omad desa bitta like bosib qo'yamiz. A75 kanaliga ham o'tib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bizning kanalda bo'lmagan videolar o'sha kanalda albatta bo'ladi siz uchun. Yoqqan videolar. Bir oygacha bo'lsa variant ham gaplashsa bo'ladi avtomashina narx. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashina. Mana Gentra so'ragan obunachilarimiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashina. Ha, kelishlari telefon qilsalar variantiga ham kelsa bo'ladi avtomashina. Mana Gentra so'ragan obunachilarimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan 4% bu avtomashinasi. Motorlarimiz va metanimiz qanaqa qilingan avtomashinaga ABS-imiz bor, yangi. Balon holatlari. Musaq balonlar taqilgan. 15 lik edi. Qo'lga qo'yilgan narsasi bor. Qarabi qancha bo'lgan ekan? Prayga qancha bo'lgan ekan? 24 ming. Bo'ladi. 24 ming. Mana hozir mana bo'ladi. Bu chiqota manasi bor. Qasam ham biroz chiqadi. Ravon biringizda. Qo'rqsak. Chunki qichqirganmiga. Chunki qichqirgan. Chunki qichqirgan. Qoplari qoplarini joyiga tushirib qo'yish. Metan qo'yilgan. Narx qancha bo'ladi aka? 100 mingdan so'ng narx qo'ysa bo'ladi mashina. Variantiga ham bormi aka? Bor, bor. Boshda qanchasini bersa? Kelishamizmi? Aha, telefon qilib kelsa bo'ladi variantiga. Savdosi qanchaga sotib qol bermaganingizga? 84.5 bo'ldi. 84.5 bo'lgan savdosi berishmagan. Dizis qancha bo'lsa qo'ng'iroq qilsin aka. Qanchadan oshsa qo'ng'iroq qilsin. 85 90 atrofida bo'lsa beradi. 85 90 atrofida bo'lsa berishadi aka. Nomerni aytib qo'ying. 90lik 248 84 85. 90lik 248 85 85. 84 85. 84 85. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashina. 2-chi pozitsiyada. Motori o'zining motori 1.5 motorda. Motor holatlari mana shu yerda turibdi. Metallar ustunlikka qilingan akkumulyatorlar. Yangi turibdi. Xo'p, ABS-larimizgacha bor. Mana tarafdan ko'rinishi. Balonlarimiz, yumshoq balonlar taqilgan, bu nechilik balon? 15 lik eski balonlar. Injektorlari. Ochki. Xo'p, yo'q, polik bor ekan. Qarabi qancha bo'lgan? 202 000. Aha. Yoradi. Xo'p, birovlarga mana bu audio sistemani o'zgartiradigan aksiya qo'yilgan Pioneer magnitofon. Ortasini bir ochib qo'yasiz bunga. Orqasida metani bor. Mana to'xtamalar, zapas bo'lmoq joyiga turibdi. Sumkasi bormi? Sumkasi yo'q-a? Sumka ham bor ekan-a? Sumka ham bor. Narx qancha bo'ladi? 75 mingdan narx bo'lsa, variantiga ham bormi? Variant ham kelsa bo'ladi. Faqat narx bo'lsa kelsa. Kraskasi tozamidagi? Ha, mayda chuyda bor ekan. Hoziroq. Nomerlaringizni aytmang. 99 kodi ular. Necha? 046 46 47 46 44 raqamlar.
mana Cobalt turdagi obunachilarimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiya Cobalt avtomashinasi 1.5 motorda 16 klapan. Hammasi o'tdi, metani o'tkazib qo'yaman, abislar bor, akkumulyatorlar yangi avtomashina. Balonlar Champiro, yumshoq balonlar taqilgan avtomashina. Yangi, o'zi 2020-yilda yangi. Bu eshigi ochiqlar, hammasini ko'rsatib o'tdi. Elektr poligimiz bor, chiqib qo'yilmadi avtomashinaga. Probek. Probek qancha bo'lgan aka? 25 ming km masofani bosib aytgan. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Shunga nima yo'q, shunga sanam. Xo'p, mana orqa eshik kamchiqlari ortada ham. Shu holat, bolib chiqol yo'q, hali yangi. Mana taraflar. Orqasini biroz ochasizmi aka? Orqasini ochsak, mana metanimiz bor. Qani ketchoqlarimizni bir ko'raylikchi. Choqlar toza turibdi avtomashinada, zapashkalar joyiga. Ajab ishlamiz. Mana ke to'g'irdimiz. O'zimizda bozoriga omad desa bitta layk bosib qo'yamiz. F75 kanaliga ham o'tib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bizning kanalda bo'lmagan videolar u kanalda albatta bo'ladi. Siz uchun yoqqan videolar. Narx qancha bo'lyapti aka? Sizning dejiga? 105 aytish. Aytilishi 105 mingdan narx qo'sha. Varianti ham bormi? Ha, buroy o'tsa varianti ham gaplashsa bo'ladi avtomashina. Narx Skoda qancha o'q qoldi? O'zi dedingiz qancha endi? Qancha bo'lib ketgan vaqtdan aka sizga? 100 chiqsa beraveradi. Ha, 100 dan sal tepa bo'lsa beraveradi. Nomerni aytmang. 91. 91 to'g'ri bo'lgan. 94 to'g'ri bo'lgan. 269 5501. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi 1 pozitsiya. Zavodchi metallari bilan avtomashina. Xo'p, choqlari hammasi o'zgartirdi. Benzinda yurgan avtomashina, hamma joyi toza. Balonlar. Xo'p, inta balonlar desam, inta balonlar qo'yilgan. Salonni ko'rsak. Sana ATM chiqarlari. Ha, hamma qo'shilgan. Xo'p, poligimiz bor. Chiqol yo'qmi? Chiqol yo'q. Ha, richaklar qo'yilgan, mali bo'lchi. Probek qancha bo'lgan dedingiz? Probek 24860. Aha, 24860 km bosib o'tdi. Ortasini biroz ochasizmi aka? Ortasi yo'q aka. Orqa eshigi ochiqlar. Orqa ham bo'lmaydi. Chiqol yo'q. Mana, to'liq ko'rdim. Ortasini ochib ko'rsak, metallari bor avtomashinada. Ochaverasizmi? Zapas balonlar joyiga turibdi. Aka, narx qancha bo'lyapti? Qarara. 120. 120 degan narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga ham bormi aka? Variant bor. Boshdan qaytasini ko'rsa variantiga. Ha, kelishlari, telefon qilsalar, variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Ha? Qayerdagi Denoda o'zingizmi? Denoda o'zining avtomashinasi. Sobasi qanchagacha bo'ldi? 111 bo'lgan, berishmagan avtomashinani. Tepasini kelishsa bo'ladi. Raqamingiz qanday? 90 kodi bilan. 99 kodi bilan. 151 23 75 raqamlari. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi hozir motorlarni ko'ramiz. Motor o'zini motorlar 1.8 motor. Metan qo'yilgan avtomashinaga. 130 ming dedingizmi yurganini? 145 ming yurgan avtomashina. Akkumulyator yangi. Kraskasi tozami? Kraskasi toza. Hop, yumshoq balonlar. Taqilgan avtomashina. Bu necha yillik balon? 15 mi? 14 lik. Yo'q-a? 15 ekan mana. 15 lik diska bor. Qayerda? Ha, bu yerda kraskasi bor ekan. Salonni ko'rsak.
mana salon eshik avtoshkalari, poligimiz bor, chiqolam bor, baram bor avtomashinalar, mana audio sistemamiz. Hop, pravegda aytib o'tdik, orqasini ochib qo'yaylik. Hop, mana orqa eshik avtoshkalari. Orqada ham polig chiqar hamma narsamiz bor. Sumkasi bormi? Yo'q, sumkasi yo'q ekan. Mana bir tane bor mashinada. Zapas bo'lanlar joyida turibdi. Narxi qancha deysiz, tog'on? 72 million narx bo'yicha. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Yo'q, faqat narx bo'yicha kelsa bo'ladi. Raqamlarni aytib qo'ying, tog'on. 97 kg bilan 242 44 300 raqamlar. Mana Gentra so'ragan yana obunachilarimizga 2016 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Motorlarimiz, o'zining motorlari, 1.5 motor. Buni mana kimga o'rnatilgan? Hop, yangi balonlar qo'yilgan. Sharmo olganmi? Narx qancha bo'lyapti, to? 82. 82 million narxda. Variant ham bormi, to? Boshdan qanchasi? Aha, nomerlaringizni aytib qo'ying. 99 to'g'ri bo'ladi. 742 76 75 mi?